termiz shahridagi alpomish haykali yonida vatan tayanchi bolalar va o'smirlar harbiy vatanparvarlik harakati 120 nafar a'zolariga ko'krak nishonlari va guvohnomalar tantanali ravishda topshirildi navbatdagi lavhamizda muxbirimiz shu haqida batafsil so'z yuritadi o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming yigirma ikkinchi yil ikkinchi martdagi bir yuz elliginchi sonli qarori bilan mudofaa vazirligi huzurida vatan tayanchi bolalar va o'smirlar harbiy vatanparvarlik harakati maktablarida esa uning otryadlari tashkil etilgandi unga ko'ra ixtiyoriy ravishda a'zo bo'lgan o'ninchi o'n birinchi sinf o'quvchilari orasidan bir nafariga oliy ta'lim muassasasiga o'qishga kirish uchun imtiyozli tavsiyanoma beriladi bunda uning harakat faoliyatdagi ishtiroki va maktabdagi baholari inobatga olinadi termiz shahri va tumanlarida joylashgan oltita maktabdan olti nafar harakat rahbarlari va a'zolari taqdirlash marosimida jam bo'lishdi unda mudofaa vazirligi janubiy g'arbiy maxsus harbiy okrug ofitserlari termiz harbiy prokurori viloyat hamda tuman hokimliklari davlat va jamoat tashkilotlari vakillari ishtirok etdi men ikkinchi umum ta'lim maktabida o'ninchi sinfda o'qiyman bugun menga vatan tayanchi belgisi <Sessizlik> topshirilganidan juda ham xursandman kelajakda prezidentimni ishonchini oqlashga va'da beraman tadbirga tashrif buyurganlar nishon egalarini tabriklab hozirgi kunda yoshlar uchun yaratilayotgan imtiyoz va imkoniyatlarning chegarasiz ekani buning javobi sifatida o'quvchilar ham chuqur bilim egallab sadoqat bilan vatanga tayanch bo'lishlariga ishonch bildirildi yigirmanchi umumta'lim maktabining o'n birinchi sinf o'quvchisi behruz yakubov ham tengqurlari qatori vatan tayanchi ko'krak nishoni bilan taqdirlandi ko'zlarida shijoat yongan qahramonimiz ko'krak nishonlarini qabul qilib olar ekan o'zbekiston respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilish oliy maqsad ekanligini aytib o'tdi vatan tayanchi ko'krak nishoni bilan taqdirlandim Undan juda ham xursandman bizga bu sharoitlarni yaratib bergan prezidentimizga juda ham katta rahmatimizni aytib qolamiz bu nishon bilan biz oliy o'quv yurtlariga kirish imtiyozlari berar ekan bundan juda ham xursandmiz kelajakda vatanni himoya qiladigan sodiq farzandlar bo'lib yetishga va'da beramiz tadbir yakuni mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotining surxondaryo viloyat boshqarmasining sport texnikalari va ko'rgazmasiga ulanib ketdi shundan so'ng harbiy xizmatchilar tomonidan tashkil etilgan qo'l jangi hamda faxriy qorovul shaxsiy tarkibining sahna chiqishlari xonandalarning vatanni matqh etuvchi kuy qo'shiqlari ijro etildi